Abduri Abdumammat Aziz. Birinci qism. Bir ayolning hayotida mal dunyosi bor emas, balki uni ayig'uvchi, asirg'uvchi va uningga kuyungichi er bo'lsa, u ayol bu dunyodagi birdan bir baxtli ayoldir. Afsuski, hayotimda menga hamroh bo'lg'idek er emas. Alqinimda taqdirning menga qoldirgan rahimsiz siziqidan boshqa hech nima nasib bo'lmagan edi. Tug'ilib esimni bilsam, dadam pat-pat haraq ichib kirib, opamni uratdi. Ba'zida bechora opam yuzlari necha kungacha ko'k va ishiq dastidan sirtqa chiqolmaydi. Opamning o'tkazgan nima xatoligi uchun mushu kunlarni ko'radiganini singlim ikkimizga noma'lum edi. Dadam har qaytim haraq ichib kirganida, opam dadamga "Balalarimiz dexe kichik. Siz bundoq kunda haraq ichib kirib, balalarning oldida meni ursangiz, ularga ta'siri yaxshi bo'lmaydi. Ikkimiz chiroyli paranglashayli. Menga ochiqangiz bo'lsa deng, men o'zgarday." Hayvon jinida o'z o'zini qo'g'daydi. Balalarga kuyinadi. Menga muhabbatingizni berolmasingizmi? Balalar o'z pushtingizdan bo'lgan. Ularga ichingiz og'risin. Ularning mudda mehri ko'rishga haqqi bor. Desa dadam araqning ta'siridami yoki boshqa sababdami yuragi qaytib, shundoq yaxshi gapmi uning qilqig'i musht bilan urgandek anglanib. Sen texmini boshqurg'idek bo'ldingmi? Bu uyda kimning digini hisob, ha? Tuqqaning texi ishki qizi bola. Bola deganni ko'chaga chiqsam xoligan sendan mingas chiroyli qiz cho'kalardan topa olayman. Necha kunni bir tayoq yemay, beqining qichib qolgan o'xshamanda, ha? Tabdig'imi qattiq uratdi. Singlim ikkimiz bo'lsak, qo'rqqanimizdan dadamning qo'llariga ezilib, "Apaq dada, bo'ldi, opamni urma." deb yolvordik. Shunda dadam opamni urishdan to'xtaydi. Biroq bir qaytim ikkimiz yana dadam haraq ichib kirib, opamni urganida dadamni to'sishga boshladik. Dadam "Ishking aralashma" degenicha kelib, shapaloq bilan burni soldi. Dadamning shapaloqi mening beshimni sepab o'tib, singlimning qo'lqiga tegib, singlim tamning qirg'i usib, beshi yerilib, quloqlaridan qon eqishga boshladi. Dadam bo'lsa hech ish bo'lmagandek tamakidan burni elib, o't tutashtirib, qattiq burni sho'rab, tamakini qing'ir tishlaganicha ishini tepib chiqib ketdi. Opam ikkimiz yig'lig'inimizcha singlimdan oqqan qonlarni aytdik. Kecha bo'lganda singlim, "Oppa, quyuqim og'rib ketdi." deb deb yig'lashga boshladi. Opam bo'lsa, "Apaq balam, bugun bekash bo'lib ketdi. Doktor agash ochashla uxlayotdi. Uxlab qopsangizlar og'rimaydi" deb singlimni bezlayotdi. Biroq men biletdim. Doktorlar uxlab qolganligidan emas, balki opamning singlimni doktorga ko'rsatgudekla emas, singlim ikkimizga biroq qo'ji tomoq elib bergudekmi puli yo'q bo'lganligi uchun edi. Albatta, singlimning bu turqini ko'rib, opam ikkalamiz qattiq azoblanayotdik. Gerçi ozroq vaqtdan keyin singlim yig'lab g'alva qilmagan bo'lsa-mu, lekin bek qizib ketayotdi. Opam ikkimiz o'lingini singlimning peshonasiga qo'yib, tapinga spirit surkabmi, singlimning qizitmasini yondirolmayotdik. Singlim mushundaq bir kecha qiynalgandan keyin tong etib, kun yurishi bilan opam ikkimiz qo'shnimizning eshigini chekib, ulardan yordam so'ramoqchi bo'ldik. Eshikni girimni qiyni qilib olgan, choshlari budra bir ayol echib, "Voy, at deganda eshikni buncha vala qiyiqib ketgadak. Birasining uyga o't ketmaganda" dedi. Opam, "Xafa bo'lma xo'shnam. At deganda araminglarni buzib qo'ydim. Kichik qizim kecha qizib, sal soqsiz bo'lib qoldi.
Balalarning dadisi texi uyda emas. Şuna sizlardan yordam so'rab kirishimdi. Dedi. O ayol teximi azveylab. Qo'shni o'ldirdim deb balaga qaldimi nima bu haqga? Deb qaqshig'ila turdi. Uy ichidan bo'ylari egiz, kostyumini qotirib kiyib olgan bir tog'ash chiqib, nima ish bo'lganligini so'radi va opamning unmig'iniga qaramay bizni uyga boshladi. Bu uy bizning uyimizdan xilli issiq va ozod edi. Yerda bo'lsa har xil ezil gilam, har xil oila soymonlari bilan bir haybatlik saroyga o'xshaydi. Biz sofaga kelib o'ltirgandan keyin Eliqi tog'ash opamga qarab, "Qo'shnam, atdigandala bizning uyga chiqib qopsiz. Biror ish bo'ldimi?" dedi. Opam, kichik qizim kechidan baq qizib ketyotdi. Doktorga operay desam, sal qo'lim qisqa bo'lib qoldi. Yana kelib, balalarning dadisi mo uyda yo'q. Shunga sizlardan yordam so'rab kirishimdi. Atdigandala aramlarini buzib qo'ydim. Xapomisizlar? dedi. U tog'ash bo'lsa, ayolga ishorat qilib, "Tunugun sana bergan pulni elib chiq." dedi. O ayol birdamdan keyin bir tutam pulni ko'tarib chiqib, ustalga qo'ydi. U tog'ash pulni opamga tanglab, "Sizlarning uyning ahvolini men oz to'la bilaman. Avval bu pulni ishiltib turing. Yetmasa, yana men bor. Men sizlarni mashinamda olib qo'yay. Vaqtni bundoq keyiniga so'zmayli. Balani darhol doktorxonaga olib dedi. Opam ikkimiz singlimni o tog'ashning mashinasida o'ltirib doktorxonaga elib bordik. Doktorlar tekshirib ko'rgandan keyin, "Kichkina bola shuncha bo'lib ketguncha doktorxonaga akelmay nimish qildinglar? Bolaning quloq pardasi qattiq narsaga tekkashga yerilib ketibdi. Balkim anglayolmasligi mumkin." dedi. Opam tamga yo'langunicha izadab yig'lab ketdi. Qo'shni tog'ash bilan ikkimiz bo'lsak, opamning o'zini tutib elishini aytib o'tdik. Opam bir oz yig'lab, salbiy siqqandan keyin singlimning yiniga kirdik. Singlimning qo'liqini doktorlar doka bilan yugib qo'ygan bo'lib, singlim tunugun kechdan ta hozirgacha uyg'onmagan edi. Qo'shni tog'ash opamdan zodi nemish bo'lganligini so'radi. Opam bo'lsa indamay turib oldi. Uning jiman, "Singlimni dadam urgan. Dadam opamni kunda haraq ichib kirib urdi. Texi bizga pul bermaydi. Opam kunda yig'laydi." dedim. Qo'shni tog'ash, "Izzat, shumi dodi bo'ldimi? Bunda qiynalg'icha ajrashib ketsangiz bo'lmamdi o'sanglar?" dedi. Opam bo'lsa bir ig'iz undamay yerga qarab o'ltiradi. Opamning ko'z yoshlari yerga to'xtamay tomchiydi. Menmi opamni quchoqlab yig'laganimcha opamning yoshlarini aytib o'tdim. Qo'shni tog'ash opamga yana 5000 yuanni tutqizib, "Bolalarning usti beshi bak yelinkan. Kiyim elib kiydiring. Hojitinglar tushganda meni izdanglar." deginicha chiqib ketdi. Opam ikkimiz sirtdagi oshxonaga chiqib tomoq yegandan keyin singlimga so'yiq tomoq elib doktorxonaga qaytdik. Uninggacha singlimni uyg'ongan bo'lib, opamni ko'rib, bizning nega ketganligimizni so'rab g'alba qilib o'tadi. Opam ikkimiz tushuntirishga shuncha tirishgan bo'lsakmi, singlimning qo'liga gaz bo'lib qolganligi uchun onunğa qo'limiz orqali ishorat qilishga boshladik. Ani shu kundan boshlab singlim dunyodagi barliq go'zal ovozlardan o'zilanolmaydigan, ham shuning bilan dadamning varqirgan ovozini anglay olmaydigan bo'ldi. Kunlarimiz yenilib burunqadek o'tishga boshladi. Faqat dadam uyga qaytib kelmasala, o'zimizni xeyli baxtli hisoblaydik. Dadam uyga qaytgan chaqlarida bo'lsa, opamni urib, singlim ikkimizni silkiydi. Singlimni urib gaz qilib qo'yganini uncha ig'ir gunoh emasdek his qiladi dedi. Ba'zida ichimda mening dadamning bo'lmasligini, hatto o'lishini orzu qilib ketdim. Opamga
Appa, dadam bek eski odamken. O neymişki bizni yaxshi ko'rmaydi. Biz bir ishni xato qildikmi? Biz eski bolama, dadam neymişki bizni yaxshi ko'rmaydi. Degan vaqtimda apam meni quchoqlab, "Yo'q, balam. Dadangiz bizni bekli yaxshi ko'radi. U eski odam emas. Sizlar yaxshi o'qib, yaxshi odam bo'lsanglar, dadanglar sizlardan bekmi rozi bo'ladi," deydi. Men boshqa ishlarni qila olmasammi, ani shu kundan boshlab dadamning bizni yaxshi ko'rishi, bizning baxtli oilamiz bor bo'lishi uchun darslarni tirishib o'rganishga boshladim. Har qitimliq natijam yilliklar bo'yicha birinchi chiqadi. İmtihan qog'ozimni ko'tarib, dadamning oldiga oparsam, yaxshi bolam. Menga omaq qo'zam, menga pastda aroq akirib bergin, ha? deb buyurdi. Men dadamga, "Dada, men degan qiz bola tursam, yana kelib muallim bizga aroq qilsa salomatligi ziyonliq degan. Siz og'rib qolsangiz biz qanday qilamiz, jinim dada? Endi aroq ichmang," deb o'tinsam, dadam aroq ichishni 1-2 kun tashlabla, yana ko'ni sanimiga desaydi. Shunda qilib, kunlar bir-biriga olishib o'tishga boshladi. Boshqa bolalar dadalarning iliq qo'ynida erkitilishlaridan huzur elayotgan vaqtlarida dadam singlim ikkimizning xo'shalligi, opamni bo'lsa baxtidan mahrum qilib, uyimizga boshqa bir 28 yoshlar chamisidagi ayolni boshlab kelib, birga turishga boshladi. Albatta, u ayolni boshlab kelishdan bir kun burun mundaq ish bo'lgan edi. Qo'shni hadimiz dadamga, "Erim qizingiz og'rib qolganda ayolingizga pul berib qo'ygan. Helimu necha oy bo'ldi, pulni qaytarmadinglar. Bizga mo pul lozim. Biz mo pulni yerdan supurib olmaymiz. Pulni qaytarib bersanglar bo'ladi," dedi. Dadam gap so'z qilmay pulni qaytarib berdi. Qo'shnimiz chikitishi bilan dadam ishni taqab, pul surtkishning kaltiki bilan opamni qattiq urishga boshladi. Dadam opamni urg'ash, "Nima qutulamayman aqasingdan? Aqasingning dastidan qo'shillarning oldida yuzim qanmidi?" degach, har xil sat gaplar bilan og'zini buzib tilovatadi. Opam tayoq zarbisidan mekin o'shidan ketdi. Mana oradan bir kun o'tmay turib, dadam akirgan o xotin opamning oldida texi o'z uyimizda u yoqdan bu yoqqa mengib yuradi. Opam bo'lsa ular uchun haykal edi. Opamning azobini ismi opam uchun men uchun dada deb atalgan. Ammo o'zining xo'shalligini, ish pushqini chiqarish uchun yashaydigan bu odam hargizmi bilmaydi. Opam kunduzlari shunchalik qaysar bo'lgani bilan kechalari qanchalik unsiz yosh to'kadiganligini bir yostiq biladi. Opamga, "Appa, onundan ajrashib, singlim uchimiz yolg'iz yashayli," deb shuncha o'tingan bo'lsam-mu, ammo opamning madaniyat saviyasi tuvan bo'lganligi uchun, "Balam, dadangizdan ayrilsak, sizlarni boqolmay jaboda qo'yishdan ansirayman. Dadangizmi o'zgarib tuzilib ketdi," deb undamaydi. Opamning sabr qilishini ojizlik deb bilgan dadam texmo haddidan eshib, u xotinning oldida menga qo'l ko'taradigan bo'lib oldi. Esimda eng aniq qolgan bir qaytimni qo'l ko'tarishning sababi maktabimizda o'tkazilgan bir qaytimlik zehn sinash musobaqasiga ozroq material setib olishimiz zarur bo'lib qolganligi uchun mening zehn sinash musobaqasiga o'rganish materiali setib olg'ili pul so'raganimdan bo'lgan edi. Men o kuni darsdan tushib, xushal holda uyga yugurib kirdim va dadamning bo'yniga esilib erkilab, "Dada, muallim mening o'rganish natijamni bek yaxshi dedi. Texi meni zehn sinash musobaqasiga qatnashishimni uyushtirdi. Butun sinf bo'yicha men vakil bo'lib qatnashar ekanman. Shunga ozroq tayyorlik qiladigan material olmasam bo'lmaydi. Menga ozroq pul bering, jinim dada," deyishim bilan dadam, "Texi o'rganish materiallari olaman deb meni oldig'idek bo'ldingmi, ha?" deganini esimda. Qattiq bir shaplaq dadamning
varqirab jarqirishi, qolgani esimda yo'q. Ko'zimni ochsam, opam beshimda boshlarimni silab yig'lab o'ltiradi. Singlim bo'lsa, ko'zlarini mildirlatib, menga bechoralarcha tikilib qarab turadi. Ko'zimdan bir temim yosh chiqarmadim. Chunki irodamni so'ndirib, o'zimni opam singlimning oldida, bo'libmi men uchun o'lgan dadamning oldida va 17 yillik ayoli va farzandidan voz kechtirgan ayol oldida tushirishdan qo'rqatdim. Singlimning opamning boshqalarga bo'zak bo'lib yashashini faqat xohlamaydim. Lekin dadamning oshnasi bo'lsa, borgan siri haddidan eshib, opam ikkimizni bo'zak qiladigan bo'lib oldi. O kuni opam ikkimiz uyda paranglashqash tamoq etib Singlim bo'lsa, yotoq uyida o'yinchiqlarini o'ynayotdi. O ayol oshxonaga o'sib kiribla. "Ha, ona bola ishkinglar be xo'shalg'u. Bu tamoq bugun pishamdi ya. Dadangizning tayoqini yemay, tayoq sig'inib qolgan o'xshamamsiz, marhaba xon. Mavi uyda bekorga o'ltirganga tushliq ishlang." Deginicha chalva qapmanga tikildi. Balkim o kuni mening qinim qizib turgan bo'lsa kerak. Talamushiki uy mushkini qo'g'labdi degan mushi o'xshamamdi. Bu men dadam, opam, singlim to'timizning uyi. Biz turishga tegishli joy. Bekor yeb ichib, boshqalarning uyini o'zimning uyi deb turayotgan odamning mushi gapni qilg'uchi hajabmi yuzi qizarmaydi ekan. Dedim. O xotinning ochiqqa kelib, qoshlari turilib, ko'zlari o'g'irdak echilishga boshladi. Shu tapda budirisi bozilgan bu kulrang sochlari bilan beayni alvastaning o'ziga o'xshab qolgan edi. U "Saqlandi, sen kimga gap qilyapsan?" deginicha mening chechimdan tortib yo'lib, mehmonxona uyining o'tirisiga yotqizib urishga boshladi. Opam bo'lsa, uning chechidan tortib ustimdan turg'izishga tirishib-atadi. Lekin bu xotinga her ikkalimizning kuchi yetmayotdi. O mening yuzlarimga qalaymaqan urishga boshladi. Bechora singlim bizga qarab qo'rqqanidan tugilib ketgan edi. Dal shu paytda eshik echilib dadam kirib keldi. Dadam gap qilib bo'g'icha bu xotin yig'lab uy ichini beshig'i kiydi va dadamga "Jinim qarang, bu ikkisi meni bo'za qilib potirmayotdi. Menga ega bo'lib qo'ying." deb dadamga ushiqlik qilishga boshladi. Dadam "Har qaysinga issiq uy, esil tamoq ortiqlik qilayotgan o'xshamamdi, ha? Endi buning chig'i tegadigan bo'lsang, bu uydan shu an yo'qolish." deginicha u xotinni bezlashga boshladi. Bu xotin bo'lsa, kundan kunga eshib ketayotdi. Ba'zida biz kir alg'uda yuygan kiyimlarni yaratmay, ikkimizni o'zining kirlarini qo'lida yuyishga buyurdi. Quruq yuyish do'koniga olib yuyadigan kiyimlarni bo'lsa, qasdan bizni yuyishga buyurib, buzilib kelsa dadamga cheqib bizni talatqizatdi. Mana shunday o'tib, uyimizdagi 4 jon, amdalikda 5 jonga aylangan edik. Tamoq etish, hattoki ikkisining hujjatlarini yig'ishtirishmi bizning kundalik ishimiz bo'lib qolgan edi. Dadamning ishlari yaxshi bo'lib, bizmi xeyli boy bo'lib qolgan edik. Lekin men va singlim yoki opam yilda bir qaytim yuraklik holda "Mau mening yoqtirgan kiyimim" deb pul chiqarib setib ololmaydik. Faqat yangi ko'chib kelgan qo'shni hadilarimiz akirib bergan koni kiyimlarda bu uyda yegan 2 vaqt tamoqqa rozi bo'lib yashaydik. Dadam topgan pulining hammani odul akirib u xotinga tutqizg'ashqa biz iqtisod jihatdan qiynalib, opam bilan kunduzlari uydagi ushaq ishlarni tugatib, sirtqa chiqib boshqalarning uylarini tozalab, kirlarni yuvib berib pul topatdik. Dadam bo'lsa, har xil zibu-zinatlarni akirib, bu ayolning ko'nglini oladi. Dadamdan chiqarolmagan ochiqini bizni qiynab chiqaradi. Bu xil rohat turmushga ko'nib qolgan bu ayol xizmatidan istifa berib,
uyda bizni qiynashni kasb qilib olgan edi. Ikkinchi qism. Bu xil rahat turmushga ko'nib qolgan bu ayol xizmatidan iste'fo berib, uyda bizni qiynashni kasb qilib olgan edi. Burunqi cho'ng-cho'ng ishlardan izlaydigan qusur bo'lsa, amdalikda kichiklab tamoqqa o'tgan edi. Burun tamoqni gap so'zsiz yegan bo'lsa, amdalikda tuzsiz, badtam deb dadamga cheqishtiradi. Dadammo haqni ayiramasdan ustallarni o'rib, qochquchilarni urib chiqib, u xotini bazliginicha hujrasiga kirib ketadi. Opam ikkimiz bo'lsak, sungan qochilarni tizatdik va shu orada qochilar qo'limizni kesib yetib qolib, chiqqan qon va ko'zimizdan oqqan yosh sungan qochilarga tang tomchiydi. Lekin biz biladik, bu og'riqdan tamgan yosh emas edi. Bir kuni opam bilan sahar o'rnimizdan turib, uydagi hamma ishlarni tugatib, singlimni uxlatib qo'yib, opam ikkimiz yana sirtqa ishlab pul topqili chiqib ketdik. Yo'lda mang'ach opamga, "Opa, bizmi boshqalardek baxtlik yashasaq bo'lmamdi? Biz qachonmi dadamning zulmlaridan qutulamiz?" desam, opam, "Balam, mushu kunlarimizga rozi bo'lib yashang. Keyincha singlingiz ikkinglar cho'ng bo'lgandan keyin bu ishlarmi yaxshi bo'lib ketadi. Butun umidim sizlarda, qizim." deydi. Men bu taqdirga tan berib, opam bilan untinsiz mang'atdim. Shundaq mengib, opam ikkimiz nihoyatmi katta bir qo'rining oldiga keldik. Ishni qiqib, uy egisi hadashdan xizmatkor lozim yoki lozim emasligini so'radik. Uy egisi putimizdan beshimizgacha bir qarab o'tgandan keyin, "Qani, uyga kiringlar," dedi. Opam bilan uy ichiga kirishimizga uy egisi, "Qarasam, xeli ish qilalaydigandek turibsizlar. Burun boshqalar ishlab boqamidinglar?" Ada, burunmi boshqa nurg'un oilalarga ishlab berib boqqan. Uylaringizni pokiza tozalab, kirlaringizni pokiz yuvib beramiz. Buningdan xotirjam bo'ling," dedi opam. Uy egisi rozimanlik bilan boshlang'ishgandan keyin ichidagi uyga kirib ketib, bir dövi kiyimni elib chiqib, "Buning hammasi qo'lda yuyadigan kiyimlar. Cho'qim qo'linglarda yuyinglar," deb tashlab berib, yana ichidagi uyga kirib ketdi. Birdamdan keyin bir dövi kiyimni elib chiqib, opamning oldiga qo'ydi. Va menga qarab, "Sizmi bekor o'ltirmang, uylarni tozalab, aynaklarni surtib bering," dedi. Men o'rnimdan turib, hovlilarni supurishga boshladim. Hovlida uy egisining men dematlik bir o'g'li va qizi bor bo'lib, u ikkisi hovliga qo'yilgan ustal ustidagi taxsiga tizilgan chilalarni yeb, urug'ini to'xtamay men supurib pokiza qilib qo'ygan yerga tukiratdi. Bugun balkim bizning ishligili kelganligimiz uchunmi yoki boshqa sababdanmikin, ularning uyida harg'uja ishlab, ishni tugatib, opam uy egisini chaqirib, "Qandaq, bizning qilgan xizmatimizdan rozi bo'ldingizmi, hada?" deb so'radi. Uy egisimi, "Ha, rozi bo'ldim. Qani, bu pulni eling," dedi va 20 yuanlik puldan birini elib opamga tangladi. Opam, "Yuring qizim," degenicha ko'zlari yosh qo'limdan tortib mangdi. Opam bilan ikkimiz tangli ko'z yeshi qilgan edik. Nemishqa boshqalar bizni bo'zaq qiladigandu? Ichimda to'xtamay o'ylaydim. Shundaq ig'ir qadamlar bilan dasab, oxir uyga kelib, ishni aytishimiz bilan singlimning chirqirab yig'ilgan ovozi anglandi. Qarasam, dadamning oshnasi qo'lida dazmolni ko'tarib olgan edi. Singlimning o'ng yuzi kuyib, terlari so'yilib ketgan edi. Singlimga qarab, yuragim shundaq etishdi va gapmi qilmay, u xotinning chechig'ili esildim va yuzlariga shapaloq bilan urishga boshladim. Bugun nadan kelgan kuchkin tong, u xotinning menga kuchi yetmay vatadi.
Men o xotini urib, birdamdala ig'iz burunlarini qon qilib etdim. Opam singlimni quchoqlab o'ltiradi. Men opam bilan singlimni yo'lab doktorxonaga elib mangdim. Doktorlar singlimning yuzlarini tozalab, dori surtib qo'ydi. Lekin bizning singlimni doktorxonaga yotqizgudek pulimiz bo'lmaganligi uchun amalsiz dorilar elib uyga qaytdik. Uyga qaytib singlimdan "Oma qukam degina, sen nima xatolik qilganding, o ayol nemishqa bunday qiladi?" dedim. O ayol meni kiyimimga tuzmol silib berdi. Lekin men chiroylik silib berolmagishga oposh xafa bo'lib qoldi. Tuzmolni elib kelib yuzimga yiqibdi. Aradan necha kun o'tib, bu ish mushu beti besiqdi. Burun uyga kun-kunlab, gohida haftalab qaytmaydigan dadam. Amdalikda bo'lsa, uyda ashu xotin uchun ko'zimizga qadalgan mix bo'lib turadi. Ba'zida ko'z oldimizda opamni qaritib qo'yib, sapada oshnasini quchoqlab, "Bu ishi tezroq ko'zimizdan yuzsa, men sizni ko'nglingiz xohlagan joyga opirib, sayohat qildirib kelay, ha?" deydi. U ayolmo nazlanib, har qaytim odamning g'idiqi kelguda qiliqlar bilan g'iljinshiydi. Ba'zida mushu ish to'g'riliq dadam bilan opam urushib qoladi va opam shu sababli tayoq yeydi. Bu ishlar takrorlanaverib, bir kuni opamning o'ziga o'zi so'zlayotganligini ko'rdim. Opam o'ziga "Yo'q, meni urma. Men hech nima qilmadim." Ashu bir gapni to'xtamay takrorlaydi. Texib ba'zida suv chechivatgan odamdek andekib, qo'llari bilan beshini to'sib oladi. Andan mening bolalarimning qursiga osh edi. Men ikki qizimga tomoq bermasam, ular osh qiladi. Boshqalar bolalarimni bo'zaq qiladi. deb meni o'zimdan so'raydi. Men jiddiylashganimdan, "Opa, bu men, marhaba. Sening qizing. Meni tanimadingmi jinim, opa? Sana soda nemish bo'ldi? Meni bundoq yolg'iz qo'yma, opa. Bu kunlarni birga o'tkazaylik." deb yolviradim. Opamga sinchilab qarashga boshladim. Burun guldek chiroyli opam dard va azobdan chiroylari sarg'aygan, yuzlarini qo'riq bosgan, sochlarini oq qoplagan edi. Ko'zimdan bir tomchi yosh mag'zimni bo'ylab opamning qadoq bosgan qo'llariga sirg'idi. Opam kichik boladek yoshlarimni surtib, hech nimani uqmagandek menga qarab o'ltiradi. Endilikda opamni va singlimni qo'g'dash va holidan xabar elish mening zimmamga yuklangan edi. Kunlar shu tariqada o'tayverdi. Kunduzi dadam va dadamning oshnasi uchun kir yuyib tomoq azsam, kechalari ularning puti yuyish uchun suv tayyorlaydim. Yana shunda qayirib charchash ichida o'tgan bir kun uyga kirib singlimdan opamni so'radim. Singlim uxmaydiganligini aytib, beshini choyqadi. Garchi singlim gaz bo'lib qolgan bo'lsa-mu, lekin qo'l ishorati orqali xilli gaplarimni uqtira oldim. Singlimga yotoq uyning eshigini ching taqab, sirtqa chiqmay uyda jim o'tirishni tapolab, cho'ng eshikni ochqichini elib uydan chiqib, opamni izlashga boshladim. Qishmo kelib qolg'ashqa, havo bekli sovuq edi. Shu topda opamdan qattiq ansirab ketib-o'tdim. Qattiq sovuqda opamni tovlashga boshladim. Lekin opamdan sado kelay demaydi. Shunda chaqirib izlab, opamni topolmagandan keyin umidsizlik ichida qor ustida o'ltirib qoldim. Birdamdan keyin yiroqdan varqirgan ovozlar anglanishga boshladi. Yuragim eg'ib, ovoz chiqqan tarafga qarab mangdim. Bir to'p odam, "O o'g'ri,
Sen texmi shunchola odamni qaritib qo'yib, o'g'irlik qilgudek bo'ldingmi? Shundaymi, o'g'ri? Varqiravatdi. U yerga yugurib bordim. Bir muncha odam uchisi yilang opamning bilaklaridan silkib, o'g'ri deb sotlavatdi. Opam bo'lsa tugilib, kishilar orasida qolgan edi. Men opamni quchoqlab yetib, u odamlarga qarab yig'lamsirg'inimcha. Opam o ishni meni uqmaydi. Opam sizlarga nima qildi? Nimishqa bunda qilasizlar? Nimishqa bunda qilasizlar? Yig'lashqa boshladim. Yig'ilib ketgan kishilar orasidan birisi chiqib, bu o'g'ri mening do'konimdan gang yo'q qalamchisi polka degandek narsani ko'tarib mengapti, dedi. Bo'ladi, pulingizni men beray. U odamga pulni berib etib, opamni yetlaganimcha uyga kirdim. Uyga kirishimizga opam ishdan g'isib etib, pulni mehnat qilib etdi. Shuningga ulgurib uy ichidan dadamning oshnasi chiqib, yana menga tapitani qilishga boshladi. Bekla yolg'iz qolg'ashqamikin, shundoq ojiz bo'lib ketgan edim. Opamni yotoq uyga elib kiribla, "Nimishqa boshqalarning narslarini o'g'irlaysan? Qo'rsqoq olsa menga desang bo'lmamdi." Varqiradim. Opam qo'rqib tugilib turib, Merhaba, yangi qalamchisiga omroq. Merhabaga beraman. Qizlarimning qo'rsqi osh. Deb gapni bir qilib, aran davatdi. Opamni quchoqlab etilib yig'lab ketdim. Opamga qarab, "Merhaba, bayiti xitomaq yedi. Qo'rsqi to'q. Singlisi bilan o'ynag'ali chiqib ketdi. Ulardan ansiraman. Qo'rsqing ashqan bo'lsa tomoq yeyli." dedim va opamni o'ltirg'izib, kiyimlarini almashtirib, oshxona uyga elib chiqib, qo'rsqiga tomoq berdim. Mana shundoq kunlar davomlashmoqda. Opam nervisidan adishib qolg'ashqa, davolab saqaytish uchun jex bo'l ketganlikdan uni davolatishga amalsiz edim. Dadamga, "Dada, opamni doktorxonaga olib borib ko'rsatib boqayli. Ish bo'lmasa saqayib qolsa ajab emas." deb shuncha yolvurgan bo'lsam-u, dadam, "Bu sarangni uyda turg'izganimga xo'sh bo'l. Senlar uyimda bekoga yeb ichivyapsizlar. Texi, bu sarangni davolatishim kerakmidi, ha?" Meni dushkanligincha chiqarib yetadi. Bunday chaqlarda men faqat shunday bir dadam bo'lib qolganligidan qattiq nafratlandim. Bir kuni tomoq aytib bo'lib, oshxona uyni tozalatsam, dadamning va oshnasining varqirgan ovozi anglandi. Opam suv ichaman deb ehtiyotsizlikdan qaynoq suvni o'rib etgan edi. Dadam bilan oshnasi opamni hadab sirtqa ittirayotgan bo'lib, ichimdan kelgan ochiq bo'g'zimga keplashdi-da, ularni ittirib etib, opam bilan singlimni yetliginimcha uydan chiqib ketdim. 12-oyning jang so'g'uqida opam bilan singlimni yetliginimcha kallam qop-qo'riq mengavatdim. Opam bilan singlim bo'lsa, uyga ketamiz deb g'alva qilib o'tadi. Lekin u uy endi bizni qarshi olmaydi. Amalsiz bir binoning ichiga kirib, bugunni o'tkazib elib, ertadan boshlab ish topmoqchi bo'ldim. Sirtdan qog'oz yeshik tepib kelib, ostimizga selib, opamni chin quchoqlab yotdim. Lekin yerim kechida so'g'uqdan uyg'onib opamga qarasam, opamning badallari so'g'uqdan to'nlab qaytib ketibdi. Uni isitishga shuncha tirishdim. Bino ichidagi bir uyning eshigini qoqdim. Ichidagilar eshikni ochmay turiblar. "Kima, nemish bo'ldi?" deb varqiradi. Men, "Opam, singlim uchimizning borar joyi yo'q. Bekla to'nglab ketdik. Uyingizda biroz isinib olgan bo'lsak", dedim. Lekin ular javob bermayli yo'qab ketdi. Ulardan boshqa nurg'un oilalardan shuncha yordam so'ragan bo'lsam-u,
Lekin ular bu kechida menga yordam qilishni xohlamagan edi. Amalsiz opamning quchiqimda sovuqdan jon uzishiga qarab turishga majbur bo'ldim. Lekin oradan xeyli vaqt o'tib, men singlimni yetilab, har joylardan ish izlashga boshladim. Ammo shu shahardagi dangliq restorandan bir oq ko'ngil xo'jayinning yordamida oshxonadan qocha yuyadigan xizmatga erishdim. Kunduzlari singlimga qarg'ash, mulozimlik qilsam, kechalari restoranda ishlatgan qocha-quchilarni yuyish bilan mashg'ul bo'lardim. Kunimni burunqidan yaxshi edi. Sahardala yana restoranda ishga tushib ketdik. Bütün üstel o'rindiqlarni pokiza surtib, restoranlarni pokiza serib supurib tashlagandan keyin aram elib olay deb o'ltirishim bilan xo'jayinimizning enisi yenimga kelib, "Ishingiz tugagan bo'lsa, ichidagi ishxonaga kiring" deb qo'yib chiqib ketdi. Men nima ish ekanligini bilolmay, uning orqasidan kirdim. U ishxonaga kirib, meni